Assalamualaikum, Profesor Abdulmajid Madraimov. Kanalı muhlislari, sizlarga sevgi va muhabbat bilan o'zimni navbatdagi ko'rsatuvimni boshlayman. Endi mening ko'rsatuvlarimga ustoz Mahmud Hasaniy, Malohat Xon va boshqalar o'zini ijobiy fikrlarini bildiryapti. Bu menga kuch quvvat bag'ishlaydi. Men bugungi ko'rsatuvda Zahiriddin Muhammad Boburni asarini Tuzuki Boburi deb atalishi va mana shu Tuzuki Boburi deganda biz qaysi tahrirni, qaysi qo'lyozmani, qaysi tarjimani bilishimiz to'g'risida o'z fikrimni bildirmoqchiman. Birinchi men Tuzuki Boburi degan nomni ingliz olimlaridan Charles Ryone Britaniya muzeyidagi forslik qo'lyozmalar tavsifida uchratgan edim. Unda Mirzo Poyanda va Muhammad Quli tarjimalarini tavsifi berilgan. Bu Mirzo Poyanda va Muhammad Quli Boburnomani ikkinchi marta Sultan Salimning otalig'i Behruzxon Qutbiddin Muhammad Bahodirxon Beklaribegi o'g'li tashabbusi bilan qilgan edi. Mana shu kitobni bittasi 236 varoqligi kutubxonaga taqdim qilingan. Mana shu kutubxona Kirkberg tomonidan 1804 yilda taqdim qilingan. Demak, bu tuzuk so'zi va tuzuk deb atalishi tarixda bo'lgan. Endi men yaqinda 27 fevral 4 martda Pokistonga O'zbekiston Fanlar Akademiyasini delegatsiyasi tarkibida borib Zahiriddin Muhammad Bobur O'zbekiston va Pokiston do'stligi ramzi mavzusidagi ilmiy konferensiyada qatnashdim va ana shu yerda tajribali ustozimiz Hoji ota Zokirjon Mashrab tashabbusi bilan kutubxonaga bordik va ana shu yerda bir nechta kitoblarni oldim. Mana shu men olgan kitoblarning biri Tuzuki Boburi deb ataladi. Bu ingliz tilida Autobiography of Babur. Keyin bu kitobni tarjima qilib, tahrir qilib, nashr qilgan ikki yirik ingliz olimlari Sir Eliot va professor Jon Dawsonlar. Bu ikki olimni Hindiston tarixiga qo'shgan juda ham katta hissasi shundan iboratki, ular musulmon tarixchilari Hindiston tarix to'g'risida yozgan kitoblarini tarjimalarini yig'ib 8 tomda chop qilishgan. Ana shu kitobga bular ham Zahiriddin Muhammad Boburni vaqoi, Boburnoma asarini eng kerakli joylarini olibdi-da. Endi bular Tuzuki Boburi Autobiography of Babur nom bilan chop qilishgan ekan. Mana shu kitobni yana 2006 yili pokistonlik olimlar qayta nashr qilibdi. Bu kitob 89 betdan iborat. Kitob mazmuni quyidagicha: Tuzuki Boburi yo Vaqoati Boburi, Bobur avtobiografiyasi. Keyin endi bu yerda bu olimlar asosan Hindiston tarixi bilan shug'ullangani uchun Boburni birinchi marta Hindistonga yurishi, keyin Boburni oxirgi va muvaffaqiyatli Hindistonga yurishi, Hijriy 933 yili
Hicri 934 yılı bu 1527-1528 yıllarken ve benim Hicri 935 yıl bu 1528-29 yıllar vakalarını tanlab olishgan xolos. Endi bu kitobni yana qimmatli tomoni ular Boburni safdoshi Hirotdan chaqirib olgan sadri farmonlarni yozgan odam Shayx Zaynni Bobur to'g'risida yozgan asari Tabaqoti Boburiyni ham mana shu matnini shu kitobga qo'yib bergan. Umuman demak biz tuzuki Boburiy deganda ikkita narsani bilamiz. Bitta Boburnomaning o'zidan Hindistonga oid ma'lumotlarni ikki yirik ingliz olimi Sir Eliot va professor Jon Dawson tanglagan material hamda Boburnomaning ikkinchi tarjimasi demak tuzuki Boburiy deb ataladi. Endi bitta narsani aytish kerak. Ba'zi odamlar Shohjahon davrida tuzuki Boburiy fors tiliga tarjima qilinganicha u paytgacha tuzuk nima ma'lum emasligini bu noto'g'ri. Boburnomada tuzuk so'zi bor. Keyin mana Boburnoma qo'lyozmalariga tuzuk qo'yilgan. Keyin Jahongir o'zini kitoblarini ham uni kitoblari ham tuzuki Jahongiri, Vaqoi Jahongiri, Jahongirnoma nomlari bilan ma'lum. Umuman mana shu ingliz olimlarining harakati bilan Boburnomasi faqat Hindistonga oid qismi mana Pokistonda tuzuki Boburiy nomi bilan ingliz tilida chop etilibdi. Bu Boburnomani targ'ib tashviq qilayotganlar uchun va uni o'rganayotganlar uchun foydali. Chunki Boburni o'rganishga kim hissasini qo'shgan bo'lsa, bu O'zbekiston, qo'shnimiz Afg'oniston, Pokiston va Hindiston xalqlari tarixini o'rganishga hissa qo'shgan bo'ladi. Umuman Zahiriddin Muhammad Bobur o'z asarlari bilan turli xalqlarning o'rtasidagi do'stlik ramziga aylangan deb aytishimiz mumkin. E'tiborlar uchun rahmat, salomat bo'linglar.